Bu dunyoda o'zgarmaydigan bir qonun bor. Ya'ni bu dunyo qaytar dunyo. Vaqtincha xotirjam yashashing mumkin. Lekin kimni boshiga neyni solgan bo'lsang, o'sha narsalar bilan sen ham sinalmaguningcha bu dunyodan o'tmaysan. Shunaqa. Biz turibmiz. Ana odam yugurib kelyapti deb chiqib qolasan. Hech kim yo'q, aka. Nima bo'ldi? Aka. Ajal bir lahza ko'p ham, kam ham nafas oldirmaydi. Nima qilyapsiz ovsin? Ovqat qilmoqchi. Shuncha go'sht olib, hammasini solmoqchimisiz? O'zi yeringiz eplab, yarim kilo go'sht olib kelishni bilmaydi. Mani yerim topganini yeyishni bilasanlar. Tinchlikmi? Kenayi, yana nima baloni boshlayapsiz? Ko'rmaysizmi dadasi? Bular tejashni ham bilmaydi. Qachongacha sizni topganingizni yeyishadi? Dostonbek, akangiz tug'ilgan kunlar edi. Shunga yaxshiroq ovqat qilmoqchi edim. Aqli? Meni pulimga emasdi. O'zi sizlarni boqayotganim yetmaganda nima? Akamni tug'ilgan kunini ham men olib berishim kerakmi? Tinchlikmi ukam? Amana qahramoningiz o'zi ham keldilar. Siz mana shu chirrigan 3 ta xurmodan boshqa hech narsa olib kela olmaysizlar, to'g'rimi? Aka, chiqib keting. Keta qolinglar. Hammamiz tinch yashaymiz. Alohida chiqsangiz hammamizga yaxshi bo'ladi, aka. Xo'p. Faqat bir oyda o'g'il bola bo'ling, aka. onasi Labbi, narsalaringni yig'ishtir. qayerga ham chiqamiz? Yig'ishtir dedim. Ketamiz. Qaqqa? Ha, o'zing chiqib ket deding-ku. Ha, chiqib keting. Faqat yangi uyingizga chiqib ketasiz. Sizga uy oldim. O'zimiznikidan ham kattaroq, o'zimiznikidan ham yaxshiroq. Tug'ilgan kuningiz bilan, aka. Men umuman aybim yo'q-ku, lekin hammasiga erim majburladi. Kechiring. Menga yomonlik qilgan odamlarni barini vaqtga qo'ydim. Ammo aslo menga nima qilishganini unutmayman. Va ming shukrki, menga nohaqlik qilganlarni hayot yaxshilab tarsaka tushirayotganini asta-asta eshityapman. Ammo men ularning ustidan kulayotganim yo'q. Hatto ba'zida xafa bo'laman. Shu 3 kunlik dunyoda kerakmidi shu deb. Avvallari kimdir menga yomonlik qilsa, darrov javob qaytarishga urinardim. Ammo hozir barini ilohiy adolatga topshiryapman. Chunki men unga ishonaman.